Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Domla, yaxshimisiz, O'g'il aka? Rahmat, rahmat. Tuzumsiz? Yaxshi. O'g'il aka, mana G'ayratjonman Lo'g'ondan. O G'ayratjon aka. Anu Abduhalimga telefon qilsam, telefoniga tusholmayapman. Yomg'irda hozir svetlar o'chib qo'ygan, o'shanga bo'lsa kerak. Sizning nomeringiz bor ekan, sizga telefon qilyapman to'g'ri. Aha. Alo deng, yomg'ir tinmayapti hozir. Anaqa qurt keskani borishimiz kerak, bak keskani qurtga yomg'irda yog'ib borib bo'lmayapti. Ana shunga haligi o bir masjidlarda anaqa o'qidik yomg'irga, yomg'ir yog'sin deb. Ha, ha. O'shanga tindiradiganini ham o'qish kerakmi? Birorta duosi bo'lsa o'shani o'qib bering, domla. Ha, bo'ldi. Men hozir duosini o'rgataman. Esidan chiqib qolmasmiki, yozib olasizmi? Uni arabcha yozish kerakmi? Yo'q, qarang, o'zbekchasini o'rgatib qo'yaman sizga. O'raqni olasiz. O'raq? Ha. O'raqni olasiz. Shop-shop bobolarim deb turib yerga 3 marta suqib qo'ying, yomg'ir to'xtaydi. Chop-chop bobolarim, chop-chop bobolarim. Shop-shop bobolarim turib yerga 3 marta suqib qo'ying, yomg'ir bittada to'xtaydi. Yomg'irga suqamanmi buni? Yo'q, любой yerga suqaverasiz, suqiladigan joyga. Shunda tinadimi yomg'ir? Tinadi, tinadi. Mana biz tomonda tingan-ku. Biz shunaqa qilib tindirib qo'yapmiz. Ha, bo'ldi. Nima dedingiz? Shop-shop bobolarim. Shop-shop bobolarim turib o'radi yerga 3 marta suqib qo'ysangiz yomg'ir tinadi. O'raq turaveradi, yo olib qo'yamanmi? Turaveradi o'raq. Ha, bo'ldi, modam. Ha, kerak bo'lsa yana olsam yog'averadi. Ya, yana yog'dirish kerak bo'lsa Abduhalimga telefon qilasiz, duosini qiladik, yana yog'adi. O'raq kesar ekanda, suqilganda. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Domla, rahmat, rahmat. Xo'p, xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling.